tozala, dezinfeksiya qil, xavfsizlantir. Go'yo butun dunyo dezinfeksiya qilinayotgandek. O'zbekistonliklar ko'p boradigan davlatlarga qarasak. Rossiyada jamoat transportlari obdan maxsus suyuqlik bilan yuvib turilibdi. Turkiya ham jamoat joylari hamda naqliyot tozaligiga juda katta e'tibor qaratmoqda. Tailand hatto bir qadam oldin ketdi. Pullarni ham xavfsizlantirib tozalashmoqda. Eron boshida virusga qarshi ko'p chora ko'rmagan edi. Mana endi COVID-19 eng ko'p tarqalgan davlatlardan biri bo'ldi. Eronliklar endi hatto ko'chalarni dezinfeksiya qilib chiqishyapti. Indoneziya kabi qator musulmon mamlakatlari odamlar ko'p yig'iladigan masjidlarni ham dezinfeksiya qilib xavfsizlantirishmoqda. O'zbekiston ham aeroportda virus tarqalgan yurtlardan kelgan insonlarni tekshirgani va tozalagani ma'lum. Bugun ham O'zbekiston tozalash ishlaridan chetda emas. Lekin u boshqacharoq tozalash. Mamlakat 2 kunlik umumxalq hashari e'lon qildi. Biroq bu koronavirusga bog'liq emas. Bu yilgi hasharning yana bitta farqi, koronavirus dunyoda pandemiya bo'lib turganda umumxalq hashari o'tkazish qanchalik xavfsiz degan savol ustida.